O'tgan darslarimdan keyin juda ko'p insonlar menga minnatdorchiliklar va rahmatlar yozishdi va o'zlarining fikrlarini ham menga yozib qoldirishdi. Men bundan juda ham minnatdorman va ularga rahmatlar aytaman. Sizlarga ham Allohning rahmati va marhamatlari yog'ilsin. O'tgan video darsligimizda biz tasavvur haqida gaplashgan edik. Tasavvur haqiqatdan ham insonni hali hayotiga kirib kelmagan, o'zini istagan narsalarni oldindan ko'rish qobiliyatidir. Haqiqatdan ham siz istagan narsani oldindan ko'ra olish qobiliyati faqatgina insonda shakllangan. Shuning uchun ham siz o'zingizni, hayotingizni o'zingiz kashfiyotchisiz. Men ham xuddi shunday ilmlardan bir vaqtlar ilhomlanganman va xuddi shu paytda o'zim o'rgangan ilmlarni va hayotimda qo'llab natijalarga erishgan shu ilhomlangan ilmlarimni millionlab insonlarga berishni va millionlab insonlarga o'rgatishni juda ham xohlagan edim. Va aynan mana shu natijamni ustida turibman va bizni bugungi kunda qarib 5 million odam kuzatyapti. Men bundan juda ham baxtliman. Bilsangiz agar tasavvur menga kuch va ilhom berardi. Lekin bugun aynan endi fikr va so'zlarning qudrati haqida gaplashamiz. Har bir so'z, har bir fikr ongimizga urug' kabi qadaladi. Haqiqatdan ham so'zlar bu urug' kabidir. Tasavvur qiling, har bir so'zimiz, har bir fikrimiz yerga qadaladi va u yerda bir daraxt hosil bo'ladi, gullaydi, meva hosil qiladi va urug'larni to'kadi va xuddi shunday o'ziga o'xshagan daraxtlarni ko'paytiradi. Tasavvur qilyapsizmi? Bitta bog' paydo bo'ldi. Sizni so'zlaringizdan, sizni fikrlaringizdan katta bir bog' paydo bo'ldi. Biz fikrlarimizdan to'g'ri foydalanmasak, u xuddi quruq yerga, quruq cho'p kabi unib chiqadi va bu cho'p musorga aylanadi. Undan foydalana olmaymiz. Shuning uchun ham har bir inson o'zini so'zlari, o'zini fikrlari bilan, albatta hissiyotlar va tasavvur bilan birgalikda o'zini hayotini bog'bonidir. Siz ham o'z bog'ingizni, ya'ni hayot bog'ingizni, hozirgacha yashagan va bundan keyin yashaydigan hayot bog'ingizni o'zingiz yaratasiz, o'zingiz kashf qilasiz. Har bir insonni fikrlash darajasi bor. Agar siz biror narsa haqida shohona fikrlasangiz yoki aynan o'zingiz haqida shohona fikrlasangiz, sizni hayotingiz ham shohona bo'ladi. Agar siz biror bir narsa haqida yoki o'zingiz haqida doim kamchiliklar topib, passiv fikrlasangiz, sizda passiv hayot paydo bo'ladi. Ha, bu oddiy ko'rinadi, lekin bu ham haqiqat. Masalan, bitta suvni misol qilib olamiz. Mana shu suv haqida har bir inson individual fikrlaydi. Masalan, kimdir buni aytadi, bu oddiy suv, chanqoqni bosadi deb aytadi. Kimdir esa bu zaryadlangan suv, bu odamga kuch va quvvat beradi deydi. Kimdir esa bu neyronlarga katta informatsiya olib boradi yokida inson miyasidagi neyronlarga juda katta informatsiyani olib boradi va bu informatsiya butun tanamizga tarqaladi, bizga kuch va quvvat beradi desa, har kim o'zini fikrlaganiga yarashasini oladi. Lekin siz bilasizki, suv bu oddiy narsa emas. Suv bu haqiqatdan ham hayot berguvchi, bizni hayotimizga informatsiyalarni yetkazib turuvchi juda katta, qudratli, kuchli narsa. Misol uchun, ro'za tutgansiz-ku, o'sha ro'za tutgan paytingizda bir qultum suvni ichayotgan paytingizda hali halqumingizga yetib kelganida butun tanangiz nimani his qiladi? Suvni his qiladi, muzlikni, salqinlikni, oromni, rohatni his qiladi. Xuddi shunday, har bir so'z ham xuddi shunday. Siz qanday fikrlaysiz? Tanangizga xuddi mana shu suv yuborgan to'lqinday yetib boradi. Fikr bu to'lqin, so'zlar ham bu kuchli to'lqinlar. Tanamizni, miyamizni zabt qiladi va bizni so'zlarimizga moyil bo'lgan hayotga yetkazadi. Ha, suv davolaydi desangiz, ha, suv davolaydi. Siz to'g'ri aytyapsiz. Haqiqatdan ham taqdirlarni Alloh yozadi. Lekin Allohning bir gapini o'qib qolganman. Sizni moyilligingizga qarab taqdir yozaman deydi. Demak, Alloh ham sizni nimaga moyil ekanligingizga e'tibor beradi va shunga qarab sizga taqdir yozadi. Ha, siz o'zingizni fikrlaringiz bilan, tasavvurlaringiz bilan, siz hissiyotlaringiz bilan o'zingizni moyilligingizni ifoda qilasiz. Xuddi shu moyillik sizga taqdir bo'lib hayotingizga
keladi. Agar siz hozirgi hayotingizni qabul qilsangiz, o'zingizni borligingizdan xursand bo'lib, o'zingizni seva olsangiz, ha, men zo'r harakatlanyapman. Mani ishlarim hammasi joyida, ha, kamchiliklar bo'ladi, muammolar bo'ladi. Bular meni muvaffaqiyatga olib chiqadi. Men faqat oldinga intilishim kerak deb faqat siz hozirgi holatingizda baxtli bo'la olsangiz va lekin siz yanada bundanda yaxshiroq bo'lishiga umid qilib, ishonch bilan harakat qilsangiz, fikrlaringizni to'g'rilab, hislaringizni, tasavvurlaringizni to'g'rilab, harakatingiz bilan bog'lasangiz, albatta siz istagan hayotdan 10 barobar, kerak bo'lsa 100 barobar kuchli hayotga erishasiz. Meni taniganlar buni hozir isbotini ko'ryapti. Shuning uchun ham sizga bu ilm katta yordam berishiga ishonaman. Xullas, siz manfiy fikrlashni boshlasangiz, salbiy fikrlashni boshlasangiz, manfiy so'zlardan foydalansangiz, demak sizni hayotingiz manfiy bo'ladi. Bilasizmi? Bir kitobda o'qigan edim. Odamlar yerda gaplashayotgan paytida osmonda farishtalar odamlarni kuzatar ekan va ularni gaplashganini ko'rib hayratlanar ekan va farishtalar aytar ekan: "Voy, odamlar gapiryapti, odamlar bir-biri bilan so'zlashyapti" der ekan. Demak, bu gapirish qobiliyati, fikrlash qobiliyati, so'zlash qobiliyati bu shunchaki oddiy narsa emas. Alloh taolo o'zini yaratganlarning ichida faqatgina insonga so'zlash, fikrlash qobiliyatini bergan ekan. Farishtani ham hayratlantiradigan fikrlash va so'zlash qobiliyatlarimizdan albatta to'g'ri foydalanishni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Endi biz ijobiy fikrlashni boshlasak-chi, atrofimizda ijobiy impulslar paydo bo'ladi. O'zimizdan ijobiy to'lqinlarni tarqatamiz. Bu to'lqinlar osmonga, tabiatga, borliqqa tarqaladi. Bu farishtalarga yetib boradi va xuddi shunday qilib tabiat va borliq bizga xizmat qilishni boshlaydi. Ijobiy narsaga xizmat qilishni boshlaydi. Bu esa haqiqat. Agar siz ijobiy fikrlashni boshlasangiz, ya'ni o'zingizni baxtliman desangiz, men baxtliman, juda ham baxtliman desangiz, albatta bunga organizmdagi miya ishonmaydi. Chunki u doimiy ravishda baxtsizlik haqida o'ylagan bo'lsa, omadsizligi, ishi yurishmayotganligi haqida o'ylayotgan bo'lsa, demak miya bunga ishonmaydi. To'g'ri, bu birinchi holati. Masalan, sizni biznesingiz yurishmayapti. Masalan, sizni turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatingiz yaxshi emas. Siz aytasizki, meni turmush o'rtog'im sevadi deysiz. To'g'ri, bu paytda miya buni qabul qilmaydi. Chunki miya nimaga sozlanib qolgan edi? O'sha baxtsizlikka yoki ishingizdagi omadsizlikka yoki biznesingizdagi muvaffaqiyatsizlikka sozlanib qolganligi uchun meni ishim muvaffaqiyatli, men baxtliman, turmush o'rtog'im bilan juda ham zo'r yashayapman desangiz, miyada bunday informatsiya yo'qligi uchun, ongingizda bunday informatsiya yo'qligi uchun, sizda bunday tasavvur yo'qligi uchun bunday fikrlarni boshlashingiz bilan bir oz miya qabul qilmay turadi. Bu normalniy holat. Lekin siz buni muntazam ravishda takrorlasangiz, hissiyotda ham qo'shsangiz, o'sha baxtsizliklarni ichiga men baxtliman degan so'zni qo'shib ketasiz. Demak, boshlaymiz. Uyim borligi uchun xursandman, kitob javonim borligi uchun xursandman, divan kreslolarim borligi uchun xursandman, o'zim go'zal bo'lganligim uchun xursandman. Deylik, siz o'zingizni go'zal hisoblamaysiz, lekin siz aytyapsiz: "Ha, men go'zalman, go'zalligim uchun baxtliman"da va o'zingizda yo'q bo'lgan narsalarga ham bor deb baxtli bo'lasiz. Masalan, ishim yurishyapti, biznesim muvaffaqiyatda, turmush o'rtog'im bilan ajoyib baxtli yashayapman degan fikrlarni gapirishni boshlaysiz. Va bu albatta hissiyotlarni qo'shasiz. O'zingizni miya holatiga chiqarsangiz, bu albatta hayotingizda katta burilish hosil qiladi. Bu qanday bo'ladi? Masalan, o'zingizda bor bo'lgan narsalarga birinchi diqqatingizni qarating. Demak, bor bo'lgan narsalar nima? Menda chiroyli sochim bor, menda chiroyli kiyimim bor, yoki uyingizni ayting. Menda chiroyli uyim bor, yoki uyingizdagi qaysidir mebelingizga qarating. Menda chiroyli stolim bor, kreslom bor, divanim bor. Ya'ni farzandlarim bor, turmush o'rtog'im bor. Men bundan baxtliman deng. Bu qanday bo'ladi? Men juda baxtliman farzandlarim borligi uchun. Men juda ham baxtliman kitob javonim borligi uchun. Men shunday baxtlimanki, meni uyim bor, issiqqina o'rin ko'rpam bor. Men juda ham baxtliman deb turib, keyin aytasiz. O'sha har doimiy ravishda fikringizni o'zgartirasiz. Fikringizda nima edi? Meni ishim yurishmayapti. Men turmush o'rtog'im bilan yaxshi yashamayapman degan fikringiz bor edi. Miya o'zi shunaqa ishlaydi.
Chunki eski narsaga sozlanib qolgan miya yangi narsani qabul qilishda qiynaladi. Lekin siz unga yordam berib, tasavvurlar bilan, hissiyotlar bilan yordam bersangiz, aynan shu hayot sizni hayotingizga kirib kelishiga o'zingizga yordam bergan bo'lasiz. Hissiyot qanaqa bo'ladi? Quvonch hissi, baxt hissi. Ha, boshida o'xshamaganroq bo'lishi mumkin, lekin siz uni qayta takrorlasangiz, miyangiz uni dasturlaydi, ongingizga bir dastur bo'lib tushadi va u sizni hayotingizga sekin-asta oqib kiradi. Bu bilimlar meni juda ilhomlantirdi va hayotimni o'zgartirishimga katta yordam berdi. Sizga ham yordam beradi. O'zingizda bor bo'lgan narsalarga diqqatingizni qarating. Bu paytda miya serotonin va dopamin gormonlarini ishlab chiqaradi. Serotonin va dopamin sizni baxtli qiladi. Sizni hayotingizga yangi niyatlaringiz, yangi hayotingiz kirib kelishining birinchi belgisi siz hissiyotlarda uyg'onasiz. Siz qalbingizdan uyg'onasiz, qalbingizdan xursand bo'lishni boshlaysiz. Aynan miya tayyorlanayotgan davri hisoblanadi. Siz tabiiy ravishda xursand bo'lyapsizmi? Hali kelmagan narsadan baxtli bo'lyapsizmi? Demak, miya sizga yordamga o'tdi. Bu degani sizni hayotingizga tez kunlarda o'zgarishlar kiradi degani. Endi sizlarga ajoyib bir amaliy mashg'ulotni qilib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bir biznes egasi ishlari yurishmayapti, doimiy ravishda yuragi siqilib yurgan odamga bitta amaliyot aytaman, bu hammaga to'g'ri keladi. Masalan, sizni biznesingiz yurishmayapti, hozir siqilib turibsiz. Bugun fikringizni o'zgartiring. Meni biznesim yurishyapti. Deylik, uni katta do'koni bo'lsa yoki umuman do'koni bo'lsa, sotuvlar yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa, o'ziga bitta tabassumni berib turib, tabassum bilan aytish kerak. Meni biznesim rivojlanyapti. Kundan kun mijozlar oqimi ko'payib ketyapti. Tovar yetishtirib berib, men charchab qolyapman. Juda ham baxtliman, tovarlarim juda ham zo'r ketyapti. Sotuv avjida, sotuvlarim zo'r bo'lyapti desa, yolg'ondan gapirsa ham, haligi biznes egasining miyasi dopamin ishlab chiqarish boshlaydi. U o'z-o'zidan kuladi, ichidan, qalbidan yayrashni boshlaydi. Bu yolg'on bo'lsa ham. Xuddi mana shu narsani takroriy ravishda ijro qilgan paytingizda, ya'ni gapirgan paytingizda, siz yanada quvonchga kirib boraverasiz, qalbingizda rohatlanib boraverasiz, tasavvuringizda oqib kelayotgan mijozlar yoki sotilinayotgan o'sha tovarlaringiz tasavvuringizga keladi. Bu sizga aynan shu darajaga olib kelish uchun birinchi yo'l hisoblanadi. Chunki miya dopamin va serotonin ishlab beryaptimi sizga? Demak, albatta bu hayotingizda sodir bo'ladi. Bu aniq. Yoki yana bir amaliyotni ayollarimizga bajarib ko'rishni tavsiya qilaman. Siz turmush o'rtog'ingiz bilan kecha kunduz munosabatingizda muammolar bor. Demak, siz bir-biringiz bilan kelisha olmayapsiz. Xuddi shu paytda siz ayol sifatida ham, erkak sifatida ham o'zingiz alohida yolg'iz qoling va o'zingiz qanday hayotni istashingiz haqida o'ylab ko'ring. Va istayotgan hayotingizni fikrda ifoda qiling va tasavvurni qo'shing. Hissiyotlar bilan uni o'zingizda paydo qiling. Ko'zingizni yuming va buni bajarib ko'ring. Va buni tez-tez takrorlang, sizni hayotingizda bu paydo bo'ladi. Keling, shuni birgalikda bajarib ko'ramiz. Ko'zlaringizni yuming. Hammadan oldin tinchlanib oling. Chuqur nafas oling. Nafas chiqaring. Yana bir marta chuqur nafas oling va nafas chiqaring. Tinchlaning. Nafaslaringizni sokinlashtiring. O'tmishdagi hamma narsani unuting. Tasavvur qiling, o'tmish hech qachon bo'lmagan. Kechagi va 1 soat oldindagi janjal ham bo'lmagan. Siz bu tasavvur mashqidan foydalanish uchun turmush o'rtog'ingiz bilan birinchi uchrashgan eng yorqin hislar paytini yodingizga oling, tasavvuringizda paydo qiling. Va shu holat hozir ham davom etyapti deb o'ylaysiz. Va turmush o'rtog'ingiz bilan bir-biringizni qo'llaringizni ushlagan holatda bir-biringizga, ko'zlaringizga tikka qarab turganligingizni, hayotda shuncha vaqt urush janjallarning bir sababi yo'qligi haqida bir-biringizga gapiring va bir-biringizni tushunishga harakat qiling. Va turmush o'rtog'ingiz sizga sevgi izhor qilayotganligini, sizsiz yashay olmayotganligini, agar dunyoga yana qaytib kelsa, faqat sizni tanlagan bo'lishi haqidagi gaplarni gapirayotganligini tasavvur qiling. Endi siz ham unga xuddi shu gaplarni ayting. Fikringizni ochiq bayon qiling. Agar dunyoga yana bir marta qaytib kelsam,
faqat sizni tanlagan bo'lardim deng. Bir-biringizni bag'ringizga bosing va bir-biringiz uchun yaratilganligingizni his qiling. Bu jarayon haqida yana keyingi amaliyotimda sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Aslida biza mana shu ideal ayol kursida 28 kun davomida ayollarni shu tartibda o'stirishga, rivojlantirishga harakat qilamiz. Shuning uchun ham oilasida, hayotida, farzandlarida, turmush o'rtog'ida o'zgarishlar bo'ladi. Ayol o'zgarsa, olam o'zgaradi deymiz. Mana shuning uchun ham ideal ayol kursimizda ayolni o'stirish uchun, rivojlantirish uchun biz yordam beramiz va ayol haqiqatdan ham shu kursda ochiladi. Agar siz ham ideal ayol kursiga qo'shilmoqchi bo'lsangiz yoki ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, pastdagi link orqali o'tib oling.